Dünyada ayol zotı bor ki, bir marta bolsa ham egiz farzandli bo'lishni xohlaydi. Xo'sh, bunday natijaga erishish uchun nima qilish kerak? Bugungi kunda aynan egizak farzand ko'rishning bir qat'iy qoidasi bo'lmasa-da, bir qancha samarali uslublar mavjud. Kasalliklarni nazorat qilish va oldini olish markazlarining ishonchli manbalariga ko'ra, so'nggi 40 yil ichida egizak farzandlar tug'ilishi deyarli 2 barobar ko'paydi. Agar ayol tug'ish yoshiga yetib homilador bo'lsa yoki 35 yoshdan katta bo'lsa, egizaklarning tug'ilish ehtimoli ko'proq bo'ladi. AQShda tug'ish bo'yicha davolanish egizak farzandlarga homiladorlikning 3dan 1idan ko'prog'iga to'g'ri keladi. Ushbu konsepsiya sperma tuxumini urug'lantirganida sodir bo'ladi. Ammo urug'lantirish paytida bachadonda 2ta tuxum bo'lsa yoki urug'lantirilgan tuxum 2ta alohida embrionga bo'linsa, ayol egizaklarga homilador bo'lib qolishi mumkin. Egiz homiladorlikning keng tarqalgan omillaridan biri bu avlodida egiz farzandlar bor bo'lishidir. Ayniqsa, ayol kishining oilasida bu holat kuzatilgan bo'lsa, yanada imkoniyat ko'proq bo'ladi. Yana bir usuli bu homiladorlikdan oldin davo muolajalari olishdir. Biroq, egizaklar sonining yuqori bo'lishi ham onaning salomatligiga xavf tug'dirishi aniqlangan. Mutaxassislar onaning yoshi 30 yoshdan yuqori bo'lishi egiz homilaning yuzaga kelish sabablaridan biri ekanini ta'kidlashadi. Ular yana bo'yi baland hamda vazni og'irroq ayollar ham bunday farzandlarni ko'p dunyoga keltirishga moyil bo'lishini aytishadi. Bizning vazifamiz ma'lumot berish, biroq eng muhimi har bir insonga sog'lom o'g'il va qizlarga ota-onalik qilish baxti nasib etsin deb qolamiz.